aleksandr Volkanovskiyning murabbiyining fikricha rodriges bilan jang islom maxachev bilan revan jangidan ko'ra qiyinroq bo'ladi Rafael Fiziev jamoasi islom maxachev bilan jang qilish ehtimoli haqida bir nechta gaplar aytdi daniel Dario, Charles Oliveira ga qarshi jang tashkil etilganini tasdiqladi va aliverani tezda tugatishiga umid qilmoqda islom mahachev dog'iston respublikasi sport vazirligi tomonidan ta'sis etilgan salist ulaymon medalini oldi video davomida barchasi haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lasiz rolik rivoji uchun videoga layk like bosib qo'ying biz esa boshladik rafiel fiziyevning menejeri sayat abdurahmonov Justin geji ustidan qozonilgan g'alaba uni islom ahacjevning yengil vazn toifasi fc chempioni unvoniga navbatdagi davogarga aylantirishi mumkinligini tushuntirdi abdurahmonovning so'zlariga ko'ra ko'p narsa nafaqat atamaning o'yini balki Charles Oliveira va banel Darius o'rtasidagi jangga ham bog'liq bo'ladi agar Oliveira Dariusga qarshi g'alaba qozonsa yoki Darius aliverani noaniq tarzda mag'lub etsa unda bu variant mumkin bu biz xohlagan keying qadammi yok yoki yo'qmi ehtimol yo'q balki ha ko'ramiz dedi de fiziyevning murabbiyi eslatib o'taman jastin geji va fiziev o'rtasidagi yengil vazn toifasidagi jang o'n sakkizinchi mart kuni londonda bo'lib o'tadigan ufc ikki yuz sakson olti turnirining ikkinchi muhim voqeasi bo'ladi va charls olivera va banel daryush o'rtasidagi jang may oyiga rejalashtirilgan valkg murabbiyi rodrigez maxachevga qaraganda qattiqroq raqib bu qarorni men emas balki jamoa uchun lekin mendan so'rasangiz bizda allaqachon yengil vazn toifasida jang bo'lganiga ishonaman va islom bundan keyin nima qilishini hech kim bilmaydi agar aleks rodrigez bilan jang qilishga qaror qilsa bu ko'p sabablarga ko'ra qiyin jang bo'ladi bu maxachev jangidan ko'ra qiyinroq bo'ladi oddiy sabablarga ko'ra biz islom nima qilayotganini hisoblab chiqa olishimiz mumkin va rodrigez har bir jangda yangi narsalarni ko'rsatadi uning zarbalari va harakatlarini oldindan aytib bo'lmaydi va u har bir jangda naqshni o'zgartiradi shuning uchun u bilan jangga tayyorgarlik ko'rish juda qiyin bo'ladi bu borada rodrigez biz uchun mahachevga qaraganda qiyin من راقب. qisqacha aytganda valkski jamoasi islom maxachevga qarshi bormoqda <laughs> ushbu bayonot orqali ham islom maxachevni kamsitishga harakat qilishmoqda umid qilamanki yayir nafaqat kurash olib boradi balki ularga qarshi g'alaba qozonadi eslatib o'taman yayir rodrigez o'tgan hafta islom maxachev jang qilgan turnirda jang o'tkazdi va raqibi ustidan g'alaba qozondi va yengil vazn toifasidagi vaqtinchalik chempionlik kamarini qo'lga kiritdi demak islom bilan revanch bo'lmaydi va keyin ko'pchilik bo'rini mag'lub eta olmadi deb aytadi yaqin jangda g'alaba qozondi va hokazo valkanovskiy kamarni islom kabi saqlab qolish kerak yil oxirida esa katta jang revanch bo'lishi kerak edi ya'ni islom mahachev bilan jangdan keyin barcha savollar aynan mahachevning o'yinlari tufayli va aynan u ko'rsatgan natijalar tufayli paydo bo'ldi va bu bahslar davom etmoqda sportdagi qiziqish va bilim evaziga uydan chiqmasdan har kuni yaxshigina daromad ishlab topishingiz mumkin bu ish bizning hamkorimiz odinx bet kompaniyasi bilan esa yanada osonlashadi xullas ushbu video rolikning etargi ssilka orqali ro'yxatdan o'tasiz kompaniyada yangi mijoz bo'lganingiz va bizning kanalimiz orqali ro'yxatdan o'tganingiz uchun o'sha zahotiyoq sizga bonus tariqasida bir million uch yuz ming so'm taqdim etiladi yengil vazn toifasidagi ufcning to'rtinchi raqamli jangchisi banel daryush charls aliveraga qarshi jang tashkil etilganini tasdiqladi va shuningdek sobiq divizion chempioni bilan jangni hakam qaroriga ko'ra qabul qilmoqchi emasligini aytdi daryushning gaplari menga allaqachon charls alivera bilan jang qilish tayinlangan tafsilotlarni kelishib olish va shartnomalar imzolash qoldi men g'alaba qozonish va bundan keyin meni nima kutayotganini bilish uchun bu jangni intiqlik bilan kutyapman men buni birinchi yoki ikkinchi bosqichda yakunlayman deb umid qil mening boshimdagi muammo shu narsa men hamma gapiradigan aqldan ozgan jangni ko'rsatmoqchiman dedi daniel daryush mish mishlarga ko'ra charlzs olivera va daniel daryush o'rtasidagi potensial raqib jangi oltinchi may kuni bo'lib o'tadigan ufc ikki yuz sakson sakkiz doirasida bo'lib o'tadi umuman olganda baniel hozir unvonga loyiq shunchaki dan danvayt baniel islam arman kabi to'plar bilan kelisha olmayapti siz ham ushbu holat haqidagi fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'ying ya'ni danayning ushbu jangchilarga bo'layotgan adolatsizliki haqida islom maxachev aleks salknovskiy ustidan qozonilgan g'alaba uchun medal oldi mahachevning oxirgi intervyusi biz hozir vaziyat qandayligini bilamiz ko'plab mutaxassislar meni vaznidan qat'iy nazar eng yaxshi jangchilarning birinchi qatoriga qo'yishdi ba'zilar esa buni qilmadilar va menimcha bu tarafkashlik bilan bog'liq chunki tarixda hech qachon bunday narsa bo'lmagan siz funt sterling bo'yicha birinchi raqamda g'alaba qozondingiz va siz birinchi o'ringa qo'yilmadingiz bu meni umuman bezovta qilmaydi chunki bu hayotdagi eng muhim narsa emas men chempionman va bugun menda kamar bor dedi chempion islom maxachev chunki tarixda hech qachon pandfur pand bo'yicha birinchi raqamda g'alaba qozongani yo'q shuning uchun islam birinchi o'ringa qo'yilmadi islom materialni o'rgansin siz birinchi for pand o'rnini g'alaba uchun emas balki umumiy xizmatlari uchun olasiz va uni olmaslik uchun juda ko'p misollar mavjud eng so'nggi misol Leon Edwards. do'stlar panfur pand temasi yopildi o'tgan hafta seshanba kuni ushbu reyting yangilandi islom maxachev 1 o'rinda emas 2 o'rinda qoldi jangda g'alaba qozondi g'alaba qozongan jangchi panfur 1-da bo'lishi kerak edi ammo ushbu jangda islom o'zini ko'rsata olmadi qaror bilan g'alaba qozondi bu esa islomning 2 o'rinda qolishiga sababchi bo'ldi tezkor yangiliklarimiz hozircha shulardan iborat edi video yoqqan bo'lsa videoga like bosib qo'ying keyingi videolarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr The sky, hear the wind crying out its breath.